Va alaykum salom. Yo, yaxshi namoz o'zi o'qiydi-da, rukunlarni kirib turib yotish. Tahorat qiladi, hammasini biladi, faqat narsalarni yodlamagan, suralarni. Endi suralarni yodlash uchun talaffuz qilish uchun talaffuzdan uzrli. Talaffuz qila olmaydi. Boshlang'ich masalasida joiz. Masalan, sekin-sekin o'rganib, bularni eshitish ham uzrli, to'g'rimi? Gapirish uzrli. Bularni o'zlarini o'sha yozuv orqali o'qitasiz endi? O'sha o'qiydigan asosda lotin tilini o'qiyolsa, arab tilini ham o'qiyolish kerak. Sekin-sekin o'rgatish kerak. Masalan, boshlang'ichida u to ikkinchi etapga o'tkunga qadar joiz, lekin o'qib o'rganib, ularda talaffuz shart emas. Qalbidan o'tqazsa bo'ldi. Xo'p, yana shunga qo'shimcha tarzda aytamiz-da, bu sizga yana boshqa kelganlarga ham Google'da hozir arab tili kurslari ochilgan. Aynan shu gapirish, eshitish qobiliyati cheklangan ko'zojilarimiz uchun albatta qiziqib borishingiz kerak. Bugun kelishdi-da, keyin mana surdu tarjimonlarimiz bor. Namoz o'qishda, tahorat qilishda albatta bizda amaliy mashg'ulotlar ham bo'ladi. Faqat chorshanba, yakshanba olib kelib tursangiz bo'ladi.